shuncha akam bo'lib yurib kirib 10 ming ham kirib 10 million urganda shular. Men ko'rganman-da, lekin ukasini mana shunday dastoyni batalida bir oy oldin gapirib qo'yib turib bera olmagani menga prosta sal xafa bo'ldim, to'g'risi. Gapiraman desam bizda ham til bor, biz ham gapira olamiz Sardor. Lekin mana bu yoqqa nima deydi? Chiqib olib, men hech kimga dardi qolqamayapman-ku. Mana uncha qarzim bor, mana buncha qarzim bor deb. Nima uchun misol sizlar so'ramaysizlar, aka? Sharoit qanday? Ahvollar qanday? Hammasi joyidami? deb. Men senga va'da ham bermaganman Sardor. Hozir videoni ko'rib pizdezman, jahlim ham chiqdi, xafa ham bo'ldim. Timbol uydagilarini tashlayapti. Shuncha masalan qancha yaxshilik qilding deyapti. Bir marta batalga kirmaganing uchun shuncha seni ana yerga urib tashlayapti. Qilgan yaxshiliklaring esidan chiqib ketyapti deyapti. Menga shu uydagilarimdan eshitish oson emas, u sen haqingda menga shunaqa gap kelsa. Jalabga bordingiz deyapsan, 100 millionlar urib tashladingiz. Men qaysi jalabga qachon million uribman? Men hech kimga hech qachon million urmaganman. Ha kunde bilan xafa bo'lish qilma, ha u ham jahlni ustiga gapirish. Yo, mayli. Sunnat menga qarada, jahl ustiga bir marta gapiriladi. Jahl ustiga 2-3 marta gapirilmaydi. Sunnat mayli jahli chiqdi deding, batalga kira olmadik, to'g'ri o'zim tushundim. To'g'ri qabul qildim o'shani ham. Mayli, endi kira olmaganimizda sal achchig'i kelyapti. Mayli, o'shani o'rniga o'zimni ham qo'ydim. To'g'ri, men ham xafa bo'laman dedim. Bir marta endi onasini ham sen chiqib olib xalq oldiga va'davozlarning gapiga ishonmaslik kerak. Bo'ldi, salom alaykum yig'ishtiramiz. Men kimni salom alaykiga zo'rman? Men hech kimni salom alaykiga zo'r emasman. Men pulimga salom alayk qilaman. Qolganlar bilan pul bilan salom alayk qilaman. Nima uchun sen bilan shuncha lishni hayotda ham tortishamiz? Misol, efirda emas, so'kishib qolamiz telefonda, urishib qolamiz. Nima uchun sen chiqib gapirmaysan? Yo'q, ukam, mayli qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Hozir meni vaziyatim bo'lmagani uchun kira olmadim. Pulim bor edi, pulim yo'q emas edi. Mana shuncha xalq mana shu yerda o'tirgan bo'lsa, pulim verifikatsiyaga tushganini ham hamma biladi. Telegram kanalga ham tashladim, pulni yecha olmadim. Yetsam kirmoqchi edim, lekin kira olmadim. Nima qilishim kerak? Kimnidir borib qo'tog'ini drast qilib, aka, menga pul berib tur, men Sardor batalga kirishim kerak deyishim kerak. Aka sizga aytmadi deyapsizlar. Nima uchun qanday menga aytmasligi mumkin? Men ko'r emasman-ku, yo loq emasman-ku. Qanday menga aytmasligi mumkin bu gapni? Mana bu gap menga aytilgan. Prosta xafa bo'lganim shuncha akam bo'lib yurib kirib 10 ming ham kirib 10 million urganda shular. Men ko'rganman-da, lekin ukasini mana shunday dastoyni batalida bir oy oldin gapirib qo'yib turib bera olmagani menga prosta sal xafa bo'ldim, to'g'risi. Puliga boshqa nimasiga emas. Endi men bratishka og'ayni deydi. Bir kirib 10 million urib bratishkasi mamnun kunida turib bermaganligi menga alam qilib ketdi. Erkak kishi tili bilan erkak, mana gapirgan gapi bilan erkak. Bo'lmasa biza ayollardan farqimiz qolmaydi. Ayol gapiradi, dishva qilmaydi. Erkak gapirdimi, dishva qilish kerak. Bo'lmasa gapirmaslik kerak. O'zi xalqni davirasidan chiqib ketaveradi, shunday qilib tiliga javob bera olmasa, sen chiqib olib har gapni gapirib amalda hech narsa qila olmasa, o'zi xalqni davirasidan chiqib ketaveradi bu bola. Kim dishva qildi, kim dishva qilmadi, xalq ko'rdi hammasini. Umuman gapirmagan odamlar kelib qanday baqirladi kecha. Bir og'iz chiqib bir joyga gapirmagan shu. Ommani ichiga chiqib olib aktiv uchun men yoraman. Men bustayman. Men 2 million qildim, men 10 million uraman. Men o'tirib olaman. Kerak emas. Unda yolg'on gaplar kerak emas. Yomon odam demayapman. Bir marta Chinorda olib ketishgaman dedi. Bacho bilan o'ynadik. Yo'q, bacho bilan o'ynadik.
Yutkizdim, telefonlarım sinib ketdi. iPhone'larim sinib ketdi. Kelmadi. Odamlar oldida gapirdi. Ikkinchi marta ehson qilamiz dedi. Ehsonda kelib badashga qilamiz deyildi. Ehsonda ham hech narsa qilmadi. Mana kechagisi uchinchisi. Bunday qilaveraman, unday qilaveraman deb hech narsa bo'lmadi. Shuni iltimos qilamiz, har kimga qilmaymiz. Usta Solovlar bilan salom alaykum ham to'xtatamiz. Biz uzoq yo'lga chiqqanmiz. Onasiniski bizni yo'limizda bunday odamlar kerak emas. Xafa bo'lishmasin. Bu mana aytyapti bu yerda, mana eshitchilar Ali Banan deb boshlayapti. Qani aytish qilgani yo'q gandon. Mana. Banatga prosta xafa bo'lganim shuncha akam ukam bo'lib yurib kirib Qani aytish qilgani yo'q. kirib 10 million urganda shu yerda. Men Sen bana ko'rganman eşit lekin kılopsan mı? Sen bana eşit kılopsan mı? Sen bana eşit kılopsan mı? Jigarlar. Sen bana eşit Men kılopsan hozir mı? o'ziga man hozir 1 minut sunnat hozir lichkada ham yozyapti. San deyapti, kiri deyapti. U payti sadriy bo'lmagan. Chinorni men sikaman degan payt, men sikaman deb aytgan ekanman. Men o'zi Chinorni sikaman demaganman. Men pulim bo'lgan payt kirganman. U payt sadriy padrilar yo'q edi. Qoshimni olib tashladi, telefonlarimni sindirib tashladim deyapti. Ya men vinovat emasman-ku, endi shartdan u battle o'ynab yutqizib qo'ysa, men vinovat emasman-ku. Men hech qachon va'da bermaganman. Hozir bir efirda o'chirib yo'qaydi. O'tiraman yoki زلفی که جوید ببو سمیران کی مران کروانه دو دست کسی اردگن غم دنیانی سو برش قلسه دنیانی سو برش قلسه اتیمانگن غم دنیانی سو برش قلسه قلی قلی گن غم اردگن غم دنیانی سو برش قلسه ördek kuntega negam around kana outin zulfi gaju yati marau Varfa. nako ne daksan mega onda nako bakda abi teyze Qoramizmi deganman. Men bosaman demaganman o'shanda. ha Evde efirdan keyin gaplashamiz. desmacha bu pizdes Jahillar aytgan Sardor. Mayli, men ham prosta chiqargan videosiga aytib chiqarib qo'ydim bo'ldi. Men hech kimdan hech qanaqa anonim yo'q. Adovatim ham yo'q, hech kim bilan urush qilish niyatim ham yo'q, tortish ham niyatim ham yo'q. Men o'zimning yo'limda, hamma o'zining yo'lida yurgani yaxshi, tinch bo'lib, birov bilan ishim ham yo'q, dardim ham yo'q. Sizda aytmagan akajon, men yiban emasman, men bilib turibman. Kimga aytilgan, nima qilingan. Ikkinchisi, ehsonga kelaman dedi, kelmadi. Keyin ehson tashkillashtirdik, kelmadi. Keyin battle'ga kiraman dedi, battle'ga ham kirmadi. Bu hammasi menga aytilgan gaplar. Yana keyingi hayotimiz haqida gaplashaylik. Tug'ilgan kunash qayerdan alavatash kun edi? tug'ilgan kuni har kuni og'ziga olmanimman dunyoni suv borish qilsa Hey. dunyoni suv borish qilsa o'rdakka neg'am quli quliga Dunyoga suv borishdi. o'rdak aytma kerak Hey, ana u. Bo'ldi-ku. Уже iyul-ku. Nima bo'ldi? u o'yash Sen gandoman asabimga tegyapsanmi hozir u oyashdi? baxudo nako 9-ga deding-ku gandon. 9'ga 9'ga chiqish Mana bir haftadan keyinmi? ha bir haftadan keyin chiqish qiladi u xuynamasi chotki u bilan Qayerga ketish qilamiz? bu joyga shu Dubayga ketish qilamiz Ya Dubayga qo'rqoq yo'q, Dubayga bormaymiz bo'ldi. Ha, Dubayga boramiz. Keyinroq. Hozir Xitoyga ketish qilamiz. Xitoy ashpo uni ish qilyapti kunte ale O'tirish qilib.
İki taneler bir bölüş kızınızlar. Dubayga bormang vatan. Bo'ldi, borsa kelaman unaqa gaplar. Assalomu alaykum, iltimos. Nima bo'lsa ham ukam, nima bo'lsa ham non tuzini yeganman. Kunte, bu sana aytish qilmagan ustoga 100. 100 ustoga 100. Manimcha Sadrining gapirgani o'tdi. Yo, Sadri bor, Sadri o'zi yaqinda kelgan bo'lsa u bola. Yo'q, lekinchi sen o'tda go'sti ham o'tirding-ku. Qo'qamiz qani bo'ldi 330-da отвечает dedi-yu ham onasini desva. Yo, xo'p, mayli, balki ularga ham aytilgan gap. Ben ustoga aytish qilgan tamom haqiqat mazgini sikish qilmay og'zingga olmaysan, kusingga Ali olmaysan. bana deb boshlayapti. Ehson deyapti. Ehson temada Sadri bo'lmagan. Chinor temada Sadri bo'lmagan. Oxirgi batilda menga ham lichni gaplashgan paytimiz u yerda Sadri bo'lmaganda. Tushundingmi? Hozir menga ham lichkadan SMS yozib yurgan. Aka deyapti, tudim aytdingiz, kelmadingiz-ku deyapti. Men o'shanda ham aytganman, men harakat qilaman maksimum deganman. Men kirib beraman, yutib beraman demaganman. Endi bratani bo'lasan, endi erkaligini qilganda endi sanam. Ya mayli, men biror nima demayapman. Jonim sog' bo'lsin. Bu prosta mani xalqqa chiqib bunday yomon ko'rsatib qo'yish kerak emas demoqchiman-da. Men hech kimdan masalan muttahamli joyim yo'q. Yoki endi hamma ham ilojini topgan payti kiradi, topmagan payt nima qilish kerak? O'g'irlik qilish kerakmi? Birovdan urib, pulni olib urib tiqish kerakmi? Yo'q, tamom. Nima ham deymiz? Qilgan ekan. Ya, Nidagon. Buni aytgan. Prosta endi erkaligini qilgan. Tushundingmi? Erkaligini, ukaligini qilganda endi. Bilasanku, Ador albatta aka deb podpisаться qilgan. Tushundingmi? Yo, yana bitta gapda, bitta kanalda sizlar aka kelishingizlar hali erkaklik qilgan. Erkalik qilgan. Yo, mayli. Mana aka bitta narsada mana hammaga alam qiladi-da. Misol bordingiz, danatlik qildingiz. Erkalik o'zina erkalik qildi. Yo, danatlik qildingiz. Padeshkada bo'lsiz, undan moderda turibsiz. Moderda turyapsiz-da, bir hafta 10 kundan keyin kiryapsiz. Kirsangiz moderingiz yo'q. Yangi kelgan 3ta she'r urganlarga moder berib qo'ygan. Bu yurakka tegmaydimi? Masalan, menda ham yurak bor, ko'ngilga tegadi. Mana men aytaman desam, yo'q qo'ygan bu. Prosta mayli deb yuribmiz-da, gapirganimiz yo'q. Masalan, meni ham ko'nglim bor, menda ham ko'ngil bor. Bilar shuncha urasan, bilar arzimagan bir 3 ta 4 ta she'rga bilar moderda olib, uni olib bunga berib qo'yish imенно ko'ziga men ko'ringanman. Mayli, o'zi biladi. Men hech kimdan muttaham joyim yo'q. O'tkazib qo'ygan bo'lsam, o'tkazib qo'yganman. Bu ham masalan aktiv bergan bo'lsa, to'g'ri, aktiv olganman Sardor. Men ham nima deydi, jabr ana bola emasman. Urganimga yarasha aktiv olganman undan. Manga o'xshaganini topish qilmaydi. Tübe. Musur bildi. Bor yo'qolib ket. Men qara. Siz ertaga tug'ilgan kuning. Kerimga qo'yganman, neyiz baxtda har o'yin bo'lay. Nega? Yo'q, sizga tug'ilgan. Ne o'zi nechinchida? U. Yo'q. Gap. Ana Sardor yo'q-ku. Chaqiryapti deb. Sardor o'chirib qo'ygan. Video ko'ryapti. Ya og'zingga beraman, hurmat so'kkan og'z aliminat ekanmi? Tushundingmi?
o'ta yomon ikkalamiz gayga o'qib yuraylik oshna. Bo'lganda o'ynab bo'lmaganda. Jalni ustiga gapirish qilgan gandon ey, og'zingga sikasa kunten emas, san ko'tpot emasmi? Tvoyak singa o'banasan gandon. Jahl ustiga bir marta gapiriladi, 2 marta, 3 marta gapirilmaydi. Ana shunday yaxshi bachcha bo'lash. Ya men yomon bola demayman, yaxshi bola. Alha jalni ustiga gapirish qilgan ramshni. Hammasi chotki, hammasi nishtiyak. Mayli, o'zi biladi.